Obunachilar, assalomu alaykum. Biza yana toza bozorga kelib turibman. Bir obunachilar kam ta'minlangan odamlarga 10 dona kasincha bur, 10 dona chalbur, 10 dona oq ko'nak, 10 dona shu forma qo'shib beriladi ekan obunachilar. Kelaverasizlar. Bir manzili Xazarasib toza bozorda. 75-magazin ekan. Shunda yana nima qo'yding singlim? Kim gelsen ham pachka bahoda hammaga optimchi donachilara pachka narxda hammaga beriladi. Beriladi. 75 magazini Ha. bemalol kelasiz. Yine obunachilar bu yerga kelib turibman men. Bu yerda maktab formalaring tovarlari dum ko'p ekan yana. Dum ko'p joyga kelib turibman. Bu yerda yana formalar bor. Yana chalbullar ko'p optim olaman deydiganlar dastlabki bo'ladi ekan obunachilar yana. Chalbularni ko'rsating siz yana. Chalbularning rasmlari bo'ladi, hay? Hammasining birinchi sinfdan 11 sinfdan bemalol topiladi. Hammaga pachka narxda beriladi. Kelaverasizlar, hammasi Xitoy, original. Sifati yaxshi, 100% original narsalar. Bemalol kelib Shunda sizlarda ko'rsalar. dastlabki bo'ladi shunda. Dastavkasi Chiqaraverasizlar yana. Bemalol kelib ko'rsalar. Obunachilar yana maktab sezoni ham keldi. Maktab sezonida sizlarga ko'proq vaj olsangizlar arzon bahoda beradi ekanlar bular yana. Chalbularni ko'rsalar yana. Rezinka materialdim zo'r. Bo'lmaydi deganlar ham yana kam ta'minlagan insonlar ham bemalol bo'ladi. Kelasizlar. Ko'ringlar, pachka bahodan beriladi. 35-40 ming so'mdan beriladi. Optim narxda beriladi. Ha. Bemalol kelaversa hammasi Rejimine qarab yana original. katta hamma rejimlari bor ekan. Obunachilar katta rejimlari, kichkina rejimlari ham bor ekan bu yerda. Arzon bahoda beradi ekanlar yana. Bemalol 100% Bu yerda garantiya. Tovarlar ko'p. Hozir yana bir magazin olib beramiz, xudo xolasa. Yana bularni ko'rsalar yana. Yasun chalbular ham oq ko'r. Kelaverasizlar obunachilar. Bular sklad ham bor ekan. Hozir skladini ham ko'rsataman, xudo xolasa. Yana skladini ham ko'rsataman. Skladi bor ekan. Yana tovarlar ko'p ekan bu yerda. Endi optimchilar ham optimirini kuzatgani kelyaptim men bu yerda. Yana shunda Kelaversalar. Kelaversalar, obunachilar yana pachka baho beradi ekanlar. Tovarlarimiz ko'p. Kelaveringlar bemalol. Xudo xohlasa, hammasi optim narxda. Arzon bahoda olasizlar. Hammasi original. Pachka baho hammasi. Pachka bahoda beriladi. Optimchilar, shtokchilar bemalol kelaveringlar. Hammasi original, 100% original. Bu oq ko'naklarning rejimlari bormi ekan bularning? Oq ko'naklar ham original bitan. Bu rejimlari bormi? Birini ochib Hamma ko'rsatmang. rasmiy. Birinchi sinfda 7-sinfgacha. Birini ochib ko'rsating. Hozir birinchi klassni ko'rsataman sizlarga. Man balama bo'lmay turibdi deganlar bemalol kelib ko'raverasizlar. Hammasi oq ko'naklarimiz bemalol bo'ladi. Sizlarga ko'rsatamiz. Materiali original. 100% garantiya beriladi. Bu hozir birinchi klassniki yana. Birinchi klass. Birinchi klassda 11 klassda oq ko'naklarimiz bor. Bor. Hammasi original. Sifatli ham pachka baho beriladi. Chilar kelaverasizlar, xudo xolasa tovarlar ko'p. Shunda 1 soat bir ham optim baho berasizlar shunda. Hey, dastlabki bo'ladi. Nechinchi magazin edi bu? 90 Hey? Akfa 90. 90 magazin ekan, toza bozorda obunachilar kelaverasizlar. Telefon nomeri necha uka? 94'ten. 772 71 21. Eshik assalomu alaykum. Ishlaringizga rivoj, omad. Narsalari chiroyli ekan. Endi narxini Xudo xolasa sizga arzon etib beradilar bugun. Arzonroq beramiz Havo. dedilar. Hozir bir syomka turibman bu yerda, yana kelib turibdi. Obunachilar ko'payatir. Havo. Bir kostum chalbur olsangiz, sizni bolangizga bir ne futbolka qo'shib beramiz. Ko'ring, bitta hammasi Chalburlarimiz optim nerdan narxda endi? Shu bolalarim bo'ldi deydi. Arzon. Arzon ekan, ay? Ha, arzon. Bugun keldingizmi bu yerga? Bugun birinchi kelishlarimiz. Vejlar arzon ekan. Obunachilar, men xaridorlardan so'rab turibman. Arzonmi, qimmatmi desa arzon deb turibdilar. Xudo xolasa obunachilar, hozir bu yer manzilini aytaman. Kim yana borsangiz ham bu narsa Xitoyga ekan, kostum chalbur desang ishonma. Namanganda ishlab chiqariladi. Namanganda bor. Original o'zi bular, 100% garantiya. Men bilaman, u narsalaring bor. Qarang, ena to'ychilar, sunnatchilar ham kostum chalburlar bor, qilib keldi. Ena original vejda bilan. Bor shu bahodan beriladi. Arta optim baho beriladi hammaga. Optim baho beriladi, ha? Ana sunnat bo'lgan bolalar ham bor ena. Sunnat bo'lgan bolalar ham pachka baho beriladi hammasi. Obunachilar, Bir dana beradi degan sunnat etchak odamlar, pulim yo'q deydi odamlar beradi degan bular. Bir dana mut beradi ekanlar. Kelaverasizlar. Toza bozorda 75-magazin ekan. Kelaverasizlar bering manzili. Yine. Bu yandan kelsangizlar Mirvatandan to'g'ri kelasizlar. Shu magazin.